Dadan bana özün yapsan için plan edip akıbetini oylaşımsan bıraklı veyran bolsa degen. Bu gepning ma'nosini ben çoğan düşünüşüm mümkün. Dostum köp bolsun desang, hammaga do'stona bo'l. Shundala haqiqiy do'sting ko'paydi. Ota-bobolarimiz yo'l qo'yish degan iborani bekor etmagan. O'zingnikini rastlab joyli qilaversang, o'zing emas, boshqalarni azob duchor qilsa. Ana bir ulug' maktab. Atrofliq tarbiyalangan, yetilgan bir onani barliqqa keltirguning, hayotiy kuch urg'ib turgan bir millatni barliqqa keltirguning. Ana güzel bir bog'cha. Onu obdan parvish qilib, vaqtida sug'arsang, uning yaproqlarining soyasi hammaga yetadi. Ana ustozlarning eng ulug' ustozi. Sen uning iznalarini hatto ufuqdimi ko'ra olaysan. Niyating durust bo'lsa, hamma narsa oltin. Taqdiring niyatingning qandoqligiga bog'liq. Acep çıksakçı ya aka. Bu shundigina afkam. Qanchadan uy o'g'ir kirganda? Shundigina. Ya apa? Apa, ağındınız mı? Ne? Çoğmuş çıktı, çoğmuş. Allah'ım çoğmuş çıktı. Hazır mı o? Yandaki konuda. Nık sakçı maşinesi. Taladı mı? Adamdan topluş gitti. Müşed mi? Bize koğap kira olduk mu ayıge? Neymiş çıktı? Allah'ım çoğmuş çıktı. Ay şu demem sen bana neymiş çıktı adamdan sıratmay. Ya Allah acaba ben... Yandaki konu uğur kırptı, uğre. Uğur kırıptı? Yanlış ki ben bir öyle oğru kırıp da oğru. Arslan, öpken sal besölüp digine balam. Ben de biraz maşinni birisini besötke okşaydı deptimi. Kimni oya kırıptı? Kaçan kırıptı uğur? Tünük akşam. Tünün keş. Akşam. Tutar yaptım uğur ne? Onu bizim bilmiyoruz okamdı. Bizim şu oğrunu kokap yenip çıktık. Merdim hazır sakçılar. Taşta çukulap duruyordu. Neymiş eçik etken de oğlunun ha? Bizim bilmiyoruz. Oltunca tutulan eçik etken mi de o? Puluna çıktı da. Doğru. Apa, şu ben yolda yürüp gelimek kurup gitti. Çay iç. Boldu. Nemini boldu ben? Bir demdimde bir iştigenle sen öpküsünü besip bırak gel kıldı cüm balam. Şokken besi oldu. Qarab ke. Nem boldu iki depti ben. Tutalğanmıdı, emde qandaq qılğandı. Kimni oya kirgandi o? Ne iş varsınlar? Vay. Tada uğur kırptı, uğre. Uğur kırptı. Bize oy kırptı mı? Yandaki korağa. Hazırca yandaki korada lıkkını sakçı maşını döyle gitti. Bunda olsa bizim kırıp çıkışlar dikkat kılsak olur. Uğrat. Bu məlini xeyli bir teniç ama mümkün desem, büyüğüm oğur kirgen bolsa. Bunlar özden kırgensler bana bana. Ben bunlar kırıp çıkan vaxtda ama şimdi biz yok vaxtda amal var işkinde durap tolgap getirip toğla bulam da. Yok da uğurcu alamet yamanke. Uğurcu aşıdamın üykirip asta kırıp asta çıktı. Avaz çıkamay. Dada yeni kadın bağı öyle aldıktan sonra hemen ölüylep öyle kıyıp işin çırağıyla yapıp koyup kıçıp gitipti. Öyle dedem bağım kenti. Balam, o öğünün içinde uflavatkanı Adem mi ki ya dev mi ki? Aşınçıda bir adam kırıp çıkardıkça hiç mi duyma uflattı mı? Uğurcu hele kulübünü aldı koyup doğru ıslap koyusla kulüp özgüdün izilip dedik ya. Vay aka hata dep koydu. O adam bağı işini aldık kep boğacak kulüp karasık içilip olduk ya. Balam. Bu Xudislaş oğur kirgen öyde işkanla badekli sözlep kettin la. Onun olsa ki nemançı mübalağa kılırsa kep boğaç kulüp içilik istiken, tarası içilip istiken de. Şu bu aşında aşırı ötedik ya. Siz öz gözünü köydün mı? Vay biz öz Balam, hazır ma o öz közülen köymey durup kulak anılgan gep sözlüğü anca bir işini kıçık bulmaydı cuma. Onun olsa ki onunçula tügmüdek işin tögüdek yoğun atkanının faydası yok.
Hazırmış bo'layotgan ishlarni hammasi shu u quloqdan bu quloqqa olinib, bu quloqdan u quloqqa olinib shundan yo'g'inab, do'milab o'zi ish tepayotganlar az emas. Bunda gap so'zlik ang yaxshi kichik o'g'indikiz aralashmanglar, ha? Neymi şop ketdik debdi men taxi. Bakın asma chiqib yeziveramiz, ha? Mayli, osma o'rilib tushgandek. Bugün nimeti. Tamoq. Nime tamak? Yeydigan tamoq. Ha bo'pti, amisi men kirib topshirig'imni ishlay. Ha? Men shu. Hadi ketamiz. Kiyimlarini almashtirib, ha? Ha, bo'ldi. Ay, Didariyan uya-buya taqib jimjimi men xabarni. Ha, ma'qul. Ha, ma'qul. Ay, Arslan achang chaqirata o'g'lim. Ha, ma'qul. Tushsin miyaga. Aka, biz bugun o'g'ir-to'g'irliq olgan gaplar rostmidi? Men Jofka. Cho'qim, rost. Lekin opamiz ham yolg'on dedi-ku. Ufka, shamol chiqmasa, daraxt mingishmaydi. Ha, o'g'ir bo'lmasa, boshqalarni bunda gap demaydi. To'g'mi? Lekin shu opamiz ham shunda dedi-ku. Shu opamdan bu ishqa sal qaratdi. He? Sen unutib qoldingmi? Olding sizlar bizning o'g'ir kirgan ishni, ha? Bizni to'ydilmay narsani ichib ketgandi, ha? O'g'ir degan cho'qira. Pul tal emas. Xelidik. Ha? Bu ishlarni sana desam, tushim buzildi. Senga tushim payza bo'lib qolgan. Hikoyalar aytib beray, ha? Burun qilamo. Balalarga, ufqillarga hikayalar aytib berdi-ku. Uxlash oldilar. Ha, to'g'ri. Akuza sana aytdim-da, sana hikoya aytib beray, ha? Obdanla. Qulqin tim tutib ol, ha? Burunum bunusda. Hozir o'g'irladim yomon. Kipen o'g'risi deb o'g'irlab olgan. Kipa o'g'ri? Kipa o'g'ri qanday o'g'ri? Kipen o'g'risi degan o'g'ri. Mush maxsus zarat qilani, qo'lab ishak narsan olgan o'g'ri. To'g'mi? O'g'ri degancho mush maxsusligi. Alaqi ashkuz baylar. Mush o'lgandan keyin butun mol dunyolarni tan kunbaydi o'zlar. Shunlashqa kipen o'g'rilari paydo bo'lgan. Anla, ha? Bir kuni bir kipen o'g'risi bir zaratkorlikqa ko'z yumib qopti. Birisini qo'llayotganda bir odam ko'rib qopti. Lekin endi ishtim yo'q ekan. Lekin unutdi. Sap oltinga sap. Ig'ir degina olmasin baka. U o'g'ir qo'shilib, herlab uyga ketibdi. Ash uyga ketgan kuni tushi buzilibdi, qor besibdi. Emas bir narsalar tushib qolibdi. Davomli ochdan tushavergandan keyin u o'g'ir chidayolmay. Men bu ne? Balduroq sitib, balduroq boy bo'lay debdi. O'g'ri u putni bojlab sitibdi. Taza boy bo'lib, payza uylarda o'tirgan kuni. Bir kuni Bilim paydim uxlasa tak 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 kan ovoz chiqibdi. U odam mening xato turg'imiki deb nima qarab baqsa, ishtim yo'q. Ovoz yo'q. Yana bir davom etgan ekan. Tak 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 ovoz chiqibdi. U odam da titrabdi, tavisibdi.
Çırak endi olsa, çırak yanmaptı. O adam korkaptı. Endi qanday qilam depti. Yana tak ovoz chiqibdi. Budamnikin unda ovoz chiqmabdi. Odam xotirjam aytganda. Budamni aka. Oy, bacas kelsen sen. Endi yaxshi uxla. Endi tushim buzilmaydi. Yaxshi gap. Qutani bir tutsa, nega chaqama? Men yo'q-da. Xayrli kech. Yaxshi gap. Aka. Olmasa apamdan oğut bakalım ya. Apamdan ama. Meyli. Tuğazgına koy. Ay şunu dikilme. Oğluma kesas be. Naga. Ya. O ya. O ya. Sen kafasına kılma. Sen oğlum ha? Sen oğlum esma? Oğul kız qarab turma, ha? Qo'pay. Voy, ma'qul, voy to'xtab tur. Voyjon. Qani? Chiroyini ko'rib olsam bo'ldi. Soqchim ma'lum qilsa pachsa. Xudoman. Osta harakat qil. Osta.
oğurdek çırak yanılmaysa sana. Şu sana. Vakama. Ben hazır çırak nücedi. Matrakın odan Tüsü. Nime uxlaşmay keçiniymiş qotsan. Sen nime vursa? Şu sen neymiş kılatsa. Manga chiqib uyqun uxlasha. Manga. Kapaklar. Bütün çıkar. Ben noshdan qo'rqdim sizlar. Vursa. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Neymiş kılbatsın yerim için varam turun kılışa. Çelik atımız, çelik atımız. Kitap ko'ryapsizmi? Balam siz kitap ko'rsangiz tokni o'chirib qorong'uda ko'ramsiz. Sizni ko'rsangiz yonimda. Siz ya tashqi bilan dadimmi ya? Ey, boshqa nima qilishyapsiz bu yerda? Çelik atımız. Çelik atım. Dada. Siz nima qilyapsiz endi? Ben neymiş kaldı? Men bu qora qushlarni qo'rqimga tursiz bu yerda. Boyam şu. Dada kim? Bolam bu yerim keçidi mi çeniqamda? Öyle. Dada kim? Oturma. Bir gap bak. Qarang, aslında manda işte. Qanday ishda? Bugun mening tushimga o'g'ri kiribdi. Bizni uyga. Undan keyin O'g'ri tushun kiribdimi yo uy kiribdimi? bugun mening tushimga akam bilan hech kim ketgan uyga o'g'ri kiribdi. U o'g'ri vaqo ishkobni og'tirib, pullarni elib, sandiqlar qochilab, opamni zibzinatini qochilab, taraqdim, sharaq shurib qilib, men cho'shib o'qitdi. Unga o'ngimni qarasam, yonashda ovoz baturdi. Shuning bilan voy Allah kallamush bizni uyga o'g'ri kiribdi-da, deb unga shu akam o'g'atdim. Aka o'g'ri ekan deb akamni beshig'i men itib baqdim. Akam yo'bi o'g'anmaydi. Oxirida qat'iy amal olmay, yenimizga bir ustakan to'qcha ekan. Unga akamni turkidim. Unga akam oxiri qopdi. Ey, sen bana tükürüp oğ attın mı? He? Ya men sen dedim qo'ymay, stakanni choyni qilsam turkidim. Voy. Şunlaşqa digine. Ha? Men tek tushimdiki yamg'o uyning to'g'risidan o'tib bizning yataqqa yig'vatqa o'xshaydi debdimi? Ha? Mundaq ish. İlg'ar o'g'ir keldi, o'g'ir kiribdi deb odamni qo'rqitib, ilg'ar qo'rqib turib, aka, uyga o'g'ir kiribdi degandikin. Mening akakizgim tutib, menga fikam. Pes küçük o'g'irni urib, jo'ndab soqchilik tutib beramiz desam, aka, men qo'rqayman. Aka o'zing tusha, deydi. Voy bana nerede erkek çıktı? Fikam, yotqancha kirib olgan menmi, senmi, ha? Voy u o'g'ri emas, men. Senin chiroq yondirmaysa. Ha şu. Voy shu yerim kechida uyg'oni ketib faqat uxlayolmayotgan birdan kitob ko'ray degan. Ishkobim qarsam kitobim yo'q. Opamni ham kutubxonaga kirib qo'ydimki deb kitobni izdiga tushgandi. Shu kitobni olib chiqsam, voy mushukisi ham meni qon o'g'rirdek tumsuqlab yurib, meni qo'rqitdi. Chiroq yondirsa olmamdi. Şu. Bika dema. Şu. Chiroyli yuzdirim gap kitob yo'ldimda. Kimsini yerim kechida uxlamay tumsuqlab yursin degan xo'p bo'pti. Sen emasmi? Siladi o. Menimi qo'rqitdi. Maqrama balam. Men ma ishqiliq necha qatim dedim, ha? Ma qo'rqinchli kino ko'rmanglar. Ha? Uningdan keyin jinning, alvasning hikoyalarini aytishi bir-birini qo'rqatmanglar necha qatim dedim. Bunda qilsanglar, ma senga qal cho'ngib qoldim, ukamning o'sib yetishiga buni daxl soladi. Bunda kinoni az ko'ranglar necha qatim dedim. Shu ma ukamning qarabasqini shu. Sizin bilan bir yerim kechida kitob ko'raman demay, ham kitob ko'rganingizga yaxshi. Endi maktab bitirish imtihonimizmi az qoldi bilan, ha? Ma o'zingizni asrang, bilamda? Ammo qol. İnsanlar metkik boyumcu mu Şadiye? Nemi varang turung tarang turung debdimi men? Ey, çiqirab adamdan jinni aldığını qo'balam. Ya Allah, bir aramchilik yo'qmi da adamga? Bo'ldi. Bo'ldi. Ma soatim 1ga beribdi. Qolib aramayinglar. Menlar. Maktab borasizlar, Xan? Siz maktab ishlaysiz, sizin qo'ping. Nemi ish olib ketdi deyman men. Ya Allah. Bu bolalar hammadan shu.
Yo'q bolam. La ovartı üstüne akşam. Hey bu işkanlam kızıkken sizler. Pestiki dadamdı ya, apamdı ya, acamdı dep oysanlar bulduğu. Ben kitabını aran tepip çıksam şerpini anlap onkin sizlerge qarğan. Özden kadalık ko. Nerede ben xatalık buldu? Ha şu? Çıraqan olsa unda işin bombaydı yoxdun ma? Ay ben sizlerge davatdım ben qo'y, ben şerp anlap qardım da. Bizga qancha qo'rqib ketganligimizni bilamsa? Ben san davatım yoxdun ma? Balam, ma tamak yeyotganda chin gap qilishning o'zi bir madaniyetsizlik, safatsizlik, ha? Tamak yeyotganda ommaviy so'rinda boshroq gap qilsizlar. Angladingmi? Ey, ya Allah. Endi bosh gap qilib olsam, sen og'zingda yalla chiqdi ham sening gaping anglash uchun biz qulqimizni og'zingga yiqishimiz kerakmi? Ma'qul dada deb jim o'tirib hisoblamanda Tamam, aql tamam. gap qilish kerakmi arslan? Ana tamqani yana. Tamak vaqtida og'zi ochildi bo'lamaniki. Yana shu oqshom qishda muzokaralashib bo'ladi. Sen qataliq Bo'ldi. Bo'ldi ya, Marjan. Maqaranglar bolam. Oqshom ishqilniki bir shapini olib, mush qorong'uda qo'rqmaymish uyga tushirishingning o'zi o'g'il bolaga xos bir shotdi. Rasmiy bir erkakka loyiq shotdi. Shunami? To'g'ri. Herhalde qo'rq, beshingni yotqandan chiqib tiqilib yotgan bo'lsam nima deydi to'q? Ras. Uylar xil bo'ldi arslanlarimiz-da. Açanıldığımı keç vaxtıda telefon oynamay, kompüter oynamay, mana bu keç op ketsimi, kitap görüşün, kitapxonaga kirib, ha? Aşağıda material izliginin özümü takdirlashga tegishli bir ish. Her ish qilganda xatolik yo'q bolam. Tapqonga ama. Aydama ya. Yala. Jon, chiqirib meni bizodi qo'rqitib jinimni oldi bular. Qo'lim jon qamidi bo'ldi gapni deyishmaydi-ku. Hozir o'ylasam bir xillajmi? Noduras o'g'irib qolgan bo'lsa. Balam bo'ldi. Xudoim saqlasin. Chiqira bolam. Herhalde bu ikisini xili yuragi cho'ng'ig'iga men ham qo'shib qoldim. Muzaffar afandim bir qo'lliq tarbiyalasa bularni. Saniye Hanım namı tepsi az emas. Ya, bunu da Muzaffar efendimden köprek deyiş. Ağrı. Eynini da. Yala bolam, tamam. Ateş, rast gap qilamiz ada. Rast gap qilinglar. Adash aytgandan bir rast gap qiling deysizlar, men yolg'on gap qilmadim-ku bu sizlar. Deb, ateş uni desam, buni deysizlar. Buni desam, uni deysizlar. Zodi bu kirdimi? Demen deysizlar, adash men rast gapingni faqat tushunamadim. Bu ateş bak o'g'ri kirdimi deyaptimi? O'g'ri? Nega? Bak qo'shnining uyiga o'g'ri kiribdi-ku. Qo'shnimiz uyga? Men shu o'g'ri kirib deb angladim, shunda. Ma ateş seni uqmagan bilan, ma sening yengmalidik xabar, seni bizning ko'nimali yetib bordi deyman. Shularni anlabsizlar kirishinglarmi? Ensirab, ateş bak qo'shni degan urs chiqqandan charvolab ketdi. O'zinglar bilsizlar. Shundoq. Bek ensirdim. Bek ensirdim Juma'ma. Rahmat adash, rahmat. Shuni bilan anglab barkan. Guldir qaras qo'say. Ishlarida yumta oyoq dur. Keldim adash. Dash, uy deganning var-ku. Mana meni misolga soladi adash. İşlerizning hammasiga to'mirdan rijat qilyaptim, to'mirdan. Yaxshi qilibsizlar. Har birisi orliq 5 santidan pushqachib aram tasbatida. O'zingni chin tut, qo'shdan o'g'ri tutma degan Bunda gap odamlar mana. Ammaliki adash, endi silami var-ku. O'sha sirtqa jir chiqadigan odam. Uyning ishini aytib uftulama. Rahmat. Men baldarimga shuni deb turma. İşlerizini vaqtida aytanglar bolam. Uch qo'ymanglar. Bunmaydi dedim. Endi hammamizning uyimizda o'zimizga loyiq bir ish bormi, yo'qmi? Albatta bor. Siznikida hilim bor. Shundaymi ya? Sen qo'y ishdan qolib tur, shunda yaxshi chin qili. Adash, shunda bo'lsin var-ku. Hozir ma texnikasi yomon bo'ladi debdi. O'g'ri degan bo'lancha. Yuzi qilim. Mush kimlikdamdi, kartidamdi. Shunda minda qilib echizilgan emasmi ishna? Shavimsa qo'ymaydi juma adash. Shunamish tezgurlikni o'tkazib cho'qim to'lg'ib o'tish kerak. Men vallahi damasha tapalayim bo'lmasa. To'lg'ab itib, jup. Nav yaxshi. O'zingni mahkam tut, qo'shningni o'g'ri tutma degan gap bor. Shunda. Endi qaranglar. Mushu men sening mush oilaning bexatarligini o'ylab, menda o'ylab qoldim adash. Sizlarga bir nima qilsam bo'lganman. Nima qilasiz adash? Ishit? Adash, men uyni boqadigan ishda gapiray. Qanda? Men shu uyimning ishida ish taqamdimi? Ya uyni boqmaysizlar, ishni oldiga bog'lab qo'ysizlar.
Adaş, endi bu ya bir yezi yeri emas. Hem bu şehirning o'ttirsida o'tiratimiz endi bu yak ittifoqlab qo'ysak, qavab qalsa qo'lim qo'shnilarning aramilishig daxl etib qoladi adaş. Onun ustiga bu ittifoq ishning bir mo'ja rasmiyatlari bor adaş. Onu cho'qim oyda bir qatim tekshirib turish kerak. Uning ancha munchiliqi vaksina soldirib turish kerak. Alsızlaq bo'lmaydi. Onu ancha muncha yuvib turish kerak. U Pokistonimiz kechal yo'q deymanda. Shu bek avarishlik shu. Adaş, uning ustiga var. Men sizlik ekap birda ishtim bor. O'zimning emas. Og'inlarimga deb qo'ymay shappa ekiladi. Ay Germaniyaning qaranglar. Cho'tkaz chachapti. Qizlar dinglamda. Karanlık işte hava. Hem de sırıga yakımda kulakları dın. Karası sarılan işte ekipacık bakılmayızlar. Kulağını kesip etken ekipler mi? Kanda? Adaş bu kulağını kesip etken işte şu talaşsaldığa işte şu. Şun olmaştırıp koydum. Bunun da mı hayranlı var ki sana ha? Hey. Emzi var o sırıga talaşsamaydıgan ekipler. Ya rahmet. Ben işte lan onun sıkı ballarım küçük. Bu işte bekmişirsekim taz yaxşı olmaydı. Rahmet. Adaş. Ma sizlar andamada xizmat bilan uya-buya ketsizlar. Ma ballarыңlar kichik. Xonim xizmatdan kechirib qolib qolgan kuzir bo'ldi. Ma uyni baqadiganga bir bo'lmasa qanday bo'ladi deyman. Adaş hozir bir ishtimni qiz chiqib oldim beqishtimi ta'sirikni deyman. Uning kiyim-kechak kiygizimiz taqib bo'lmagan, paypoq kiygizimiz taqib bo'lmagan. Uni kunda tarab, uni sadrashlarda en beqishni var. Unsa ansab ketmasang bo'ladi. Ay tuxum bilan bor. Ish bir qandavatmada chelib bersanglar. İsteyenler ay bu şirdik işte ulap gitti daha şu an. Demiş konu navat tuxum qancha kabirimsa da. Kögenli qo'rqidimiz mundu bunu da mundu. Baldı. Endi elimi yaxshi kunda olib etib turgan ish qildim adaş. Men hemen bakmay rahmat. Ağaç o'tirma. Elanlasizmi? Adaş, ma bizim sahte emas da. Voy bu sizlar inansanlar, men bizim inanlar. Hadi bakayım. Hadi. Acayip bizim kına bak. Yanlı. Qara, aqib turanglar. Qaras. Men yangi chiqqan qana. Ma bir qizil nashib ketgan. Yapaqanglar bana. Adaş, anda olsa var. Anda olsa işte sana bakmasanlar. Ya işte ana hemen bakmay adaş. Bakmanglar. Anda olsa siz çoğa. Bu işin aldığılar ekan. Edemni kuzatib turdi ha. Pil kamera deb bak. Şuranda mı işte unutup koymamsızlar. Qasır kuzatish apparati. Kuzatish apparati. Ya onu qilmasaqmi, ma bizning qo'roninki kuzatish apparatlari, uni amalda saqlash xodimlarimiz shunda yaxshi. Yaxshimi? Ha, bu kecha kunduz bizni qo'g'daydi, unda xotirjam biz. Ammo yenimizdagi qo'shnilarniki toza bexatarlik asarlar to'g'ri emasmi, to'liq emasmi, shuni kirgan. Yolg'onmi nima va? Qanday? Bu ishni men uchiq yapib ketamdan bir joyga. Ya endi balkim ya bir oldira ishi bordi, ya unutib qolgandi, ya bir ish bo'lib qolgan bo'lsa shunga unutib qilib ketgan. Qancha ish bo'lsa endi adaj bir apla deyma. Tarafsiz ishlarni gimma taqib mangmam darqinda ish bo'lsa. Shundami ya? To'g'ri, endi adamning kallasi. Qo'shnisini o'tib patoq berib chiqmadi, o'zing o'tib shunday chiqib ketganda. Shundami ya adaj? To'g'ri. Chaylangmi? Qo'sh. Men ja mushingni bak ansirdim adaj. Bak ansirdim jumata. Adaj ansirib kapsa rahmat. O adaj bu qo'lim qo'shni deganning muhabbati nayt chunqur bo'ldi degan adaj. Shundoq. Adaş, ben oy, çekmek geliyordu ya. Elon. Alay mı? Elon. Ha. Esselamu aleyküm. Ha? Oy! Kaçan! Hazır mı? Ben neymiş olap da? Hey! Vay işkizelliği mi kapıttık hava? Ha? Hey! Ay yatakla gelemezse kargına var. Kancılık var demişim atı pıltı mı? Estağfurullah. Hey! Maka! Hadi verme tutma. Adaş çatak bulapta. Bir şey oldu mu? Bak neymiş bana de adaş. Ne ma aldırıp benim ayağını geldim ben işini uçukla benim yaptım dağlar. Ma oğluna haberi sırgı etkisi bakıca. Oğlum bizden öyle sırgı demez ma iş uçuk olgan diken. Sizin oyga o'g'ri kiribdimi? Shunday bo'libdi. Qachon? Hozir adash, hozir. Hozirning o'zi sizin oyga o'g'ri kiribdimi? Shunday bo'libdi. Adash bir ishtiq qilib qo'ymaganmi? Qachon gap qilsizda? Yo'q, endi men deyman, bayatın o'zi olmuş, rishat qilmish 5 santimetr oraliqda ekeldik. Chivimmi kirmaydi deyapsizlar. Adash,
Ben bir sakçı bir mağlup kılay. Bak bu demek bak. Ya adaş, Ben bana adaş. ya ben yardımcı kaçmasam Yok adaş. Ha? Ben bir bana adaş. Hazır mı amca lan? Köşne adaş be. Adaş bak, kanday. Bak adaş. Bak adaş. Adaş.